Kana bir turku jamoalingizni bir ko'rib qo'yaylik. Qanday? Zo'r. Men ketdim, davay. Nere bo'tirsan sen? Ha, jeprak kelaman. Ha, suydiyormi? Yo'q, kvartirangiz bo'ladi. Ha, ana. Naqli yetib keldik. Qachon kelgan ekan bu? Ha, bugun kelibdi. Qo'yaylik. Qayerda ishlaysizmi? Ha, ishlaymiz. Yana bir oymi? Ya bu safar ancha qolamiz. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Keldi bu akalar. Yo'q, yo'q. Bitta